Bir umr senlarni deb yashab keldik. Ey, yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Man ketdim, mollarga qarab kelay. Bechoram taqboqbachon. Mollarini rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, e, ko'zimga bujuk kirdi. Iya, qayoqqa? Echkiga o't olib kelay. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi, erkak? Ha yo'q, e, bitta kinoga yig'lamayman-ku dada. Voh voh voh. Iye, ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqayam yig'latayotgan kino bo'ladimi, onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Hamidam, Hamidam. Ya bo'ldi ya.